Assalomu alaykum ona. Va alaykum assalom. Qalaysan, sog'lig'ing yaxshimi? Ishlaring, o'qishlaring? Ha, xudoga shukr, yaxshi yuribman. Yaxshimisiz? Seni sog'indim, bolam. Yaqinda boraman ona. Ona, sizga sovg'am bor. Haj safariga chipta oldim. Haj safari uchun? Ha, ona, haj safari uchun. Bolam, niyating yetibsan-da, shu yoshligini orzu qilarding. Ona sizga haj safariga bilet olaman deb. Ilohim Alloh omadingni bersin, bolam. Dunyo turguncha turgin. Borizga shukr, onajon.